O'zimni aslonim, bugun payshanba. Aytganlaridek kutib olaychi. Kayfiyatim bugun a'lo, go'zallikka qalbim shaydo. Kimgadir emas, o'zimga bo'layin bugun men fido. Assalomu alaykum, sultonim. Yaxshi kelyapsizmi? Nima, eshikni sekin ochyapsan? Adasi, o'zgaribmanmi, qarang. O'zgargansan, shunaqangi o'zgargansanki, odamni asabini o'ynaydigan darajada o'zgargansan, nervingga tegadigan darajada o'zgargansan san. Adasi, bugun payshanba, tayyorlangandim. Kayfiyatim bugun a'lo, go'zallikka qalbim shaydo. Onasi. Kimgadir emas, o'zimga Qirolicham. bo'layin bugun men fido. Kabutarim. Sochlarimga Sher. Jonim mani, o'zgarib ketibdilarmi? Siz jinniroqmisiz? Payshanba kuni shuncha tayyorlandim. Sasib ketganda shu gapni gapirasizmi? Kallangiz joyidami sizni? Asalim o'zim bo'ldingmi? Самая любимая музыка здесь.